Yo bana. Tarzanmi? Xotini. Sizni xarakteringiz zo'r ekan, so'ramasa ham berapsiz. Tushunmadingiz? To'ylar muborak bo'lsin, kelin. Yoshlarga to'y tabrigi. Oy! Oy. Bomi sizga beradi qo'ying. Keyin olga tak. Yaxshi o'tiribdi. Siz ham gamonsiz. Ungarakiki tilida yoshlarga tabrik. Ungarakiki. Oy! Hey! Onangni! Nima nersi bo'pti u? Onastasi topsin. Boshqasi, boshqasi. Oy! Hey! Bebengni! Ya. Bizdan sekdimi? Ha. Yaqay. Yep. Baxtli bo'l, uyi qimarib bo'l, yo'qali. Belgi qo'yapti, ha, bacham? Siyapti dada. Iba har ey! Ey, urmang. Pista deysanmi? Qanaqa pista? Ya, xandon. Yo'q, siz nimaga kulyapsiz? Sizni qayerdadir ko'rganman lekin. Ha? Mana shunaqa? Yo, o'xshatdim u. Oq kiyim. Bomurod, to'yga aroq qo'ymasa biz bormaymiz, to'g'rimi? Tamom. Ну. Законно. Tushundim. Ye, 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 ye. Bu bularning milliy ichimligi ekan. Birinchi mana baniyat shifo. Juda bir o'tkir ekan-ku bu. Ye. Piva desa pivaga o'xshamaydi, rasmidan boshqacha bu nimadan ekan bu? Orara, orara. Ha? Ya, Bo'ldi, men tushundim. Berakasan haromman, og'ziga tishaman buni. Oy. Ya bu nima? Ey dada, o'tgan nafar tushuntirdim. Bular sizni hurmat qilgani uchun shunday qilyapti. Ha, hurmat qilsa. A, kelin. Ya, hurmat qilyapsizmi? Yo'q, kelin. Мой кайф заработан потом и кровью.